Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 9-mart, haftani yakshanba kuni, 2025-yil. Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Ayol qizlar uchun ko'ylaklar, eng arzon narxdan boshlaymiz. Donadagi narxni so'raymiz. Donaga eng arzoni nechi puldan boshlanadi? Donaga mana ularimiz 70 ming so'm, mana ular 55 ming so'm. Bular ham 55 ming so'm, mana ular ham. Mana ular mana bungacha bo'lgani, mana ungacha bo'lgani 55 ming so'm bular mana. Ha. Materiallar Ha. Мрамор. Мрамор. Bular xo'sh, bular 55 ming. Mana uni o'zi bitta mana 65 ming so'm. Mana shu. Material bambuk. Bambuk. Bular ham 55 ming so'm, mana ular ham 55 ming, mening qizilgacha. Mana ularimiz 50, 60 ming so'm. 60 ming so'm. Donaga, pachkaga 55 ming qilib beramiz bularni. Pachkaga 5 ming arzon bo'ladimi? Pachkaga 5 ming arzon bo'ladi. Siz nomeringiz necha, aka? Ha, mana ularimiz mana. Ular 70 ming so'm bu ikkovi. 70 ming so'm. Pachkaga 65 ming qilib beramiz. Nomerimiz 094 93lik 094 84 05. Razmerlar boshlanadi. Razmerlar. Eng kichik razmeri nima, nechi? 48, 50, 52, 54, har xil razmerdagi nimalar bor. 48 dan 54 ga to'g'ri razmer ekan. Ha. Kelaverasizlar, telefon nomerlari aytildi. Telefon qilsalaring, yana ham batafsil qilib tushuntirib berishadi. Salomat bo'lasizlar. Xo'p.